Cobalt so'raganlarga. Yili nechi ekan aka buni? 23. 23. Bu propanmi bu? Propan. Assalomu alaykum. Yurgani qanaqa aka? Yurgani 95 ming. 23 95 ming yurgan. Avtomat. Holati zo'r. Ichki holati. Propanlari bor ekan. 23-yil. Kraskasi-chi? Bitta qanat. Nari tomonda. Bitta qanatda deyishyapti. Necha bilinyapti. Nechi pul deyapsiz aka? 11,5 ming. 11,5 ming. Nomeringizni olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Nechilik? 94. 94lik 089 099 10 99. 10 99. 11,5. Balonlari ham yangi, yaxshi ekan. Holati zo'r. Zo'r bo'lsin. Generalni ham qilsa bo'ladimi aka buni? Telefon qilib bilib olaverasizlar akalar.